Man narsalarimni san ishlatishing uchun olmaganman. San ham mani kiyimlarimni kiyasan-u? Maniki bu maniki, saniki bu hammaniki. Oyijon, ertaga vaqtli turishim kerak. Yaxshi dam olinglar. Hamma stipendiya olgani. Bugun Toshkent yonadi. Men bilan qaytib umuman yarashmayman. To'g'ri qilasan, o'zi ham chumbosga maymunga o'xshardi. Umuman mos emas senga. Ha. Uzra, qizlar, shampuninglardan ishlatyapman. Shu tez chop formasak xonavayron qiladi bu bizani. Bugun men Grefdaman. Rolton yoniga bittadan sosiska qo'shib qo'yamiz. Bu saxiylikni sababi nimada ekan? Sultonim bilan yarashdik. To'ppa to'g'ri qilibsan, o'zi ham красавчик bola edi. Shunaqa bir-biringlarga moslar. Qizlar, nima? Mana buni ichida nima bor? Bumi? Bu mani eng yaxshi ko'rgan kosmetikalarim, Accessify brendidan Glow Serum. Wow! Bu teridagi dog'larni yengillashtirib, rangini bir xil qiladi va yuzni sog'lomroq, yorqinroq ko'rsatishga yordam beradi. Yengil teksturaga ega, tez chimiladi va boshqa kremlar bilan ham yaxshi moslashadi. Doimiy qo'llanganda yuzda glow effektini beradi. Men ham ishlatsam maylimi? Yo'q. Qizlar, men qishloqdan keldim. Sog'inib ketdik sani. Man заказ qilgan ikradan berib yubordilar, moying. Gadaylar.